عمل انا مستقل بیرون ملت خب هرچه کماند جهانگر مخلصان بیرون ایام ملت لبوی رنگی بار میتالی که دیسل هم رنگی بود بود رنگی هم بار خب جکی بار درکمان سیل درکمان بار 23 گزه بلن 23 گزه بلن بلن خب من 20 گز نوالوتنی لرمز بار خب میخانیکم زن بار مسله نویابلاره ده جنترا میخانیکی عبیزلاره بلن نیش بول اگه شو نرخنی کلیشتر بیرمز جنترا میخانیکی عبیزلارمزل بار دوست بو یلدی کوبلتلارمز بار 20, 21, 22, 23 گزلی گزسز یرگن همز بار مدتلی طولو هم بار لبوی بنکلدن ایش فعالیت مانه مشت دوزدی شیلی بیتده بلایت نومرلار اینه نه مشت خلقه بیرشده بالا بر کنی شیلی بیتده تاف سابدا اینترنت مگزین 10 یلی تجریبستان اتکن مخصوداتلارنه سزگی تفسیه قلده گیجلارنه یقاتو چو کبت قارنه بارلارو چون مخصوص آزرو چو مساجور اپاراتلار اصلی هم درست پولی ارتریت ارتریت خمده بوغو مغرقلارو چون دارلار 26 یاشکی چو بولگین یاشلارو چون بوی استرو چو دارلار بیرک جگر پرستاتا آشخوزان قبضیت و برچه توردگی سپورت آزوقلار پراتین کریتین گینر خمده امینه کسلاتا یقارده کلترلگین کسالیکلارگی بزده 100% طبیع و صفتلی مخصوداتلار موجود مسکوه خمده سنک پیتربورگ شهرلارگی متروگی چه بر ساعتی یتکزمیز اوزبکستان چیده بر کنده یتکزب بیرش خسمت هم موجود خب دوستلر سرگلی ماشین بازاردن یانگی ویدیو سوراگانلار اوچون نوبتدگی ویدیو رولیگیمیز باشلادیک همگی اسلام علیکم سیلردن هر دویدک کانال ادمینی جهانگیر بوگون 1 سنتیبر هفته کونیگه یکشنبه بوگونگی بایرام بیلن مستقلیق بایرامی بیلن هممانی تبریکلاب قولامن مستقلیگیمیز 33 ییللیگی بیلن هممانی تبریکلایمیز خب مسافرده یورگن اکا اوکالارمیز ساق سالامت بولیشلر سوراب قولامیز کمالیدین اکام شو یورده اسلام علیکم هممانی بایرام بیلن اتوشی خب اتیشگی دوبونمیز دوستلر بوگون بیز شوکت اگانی اولدیگه کلدیک شوکت اگاده نیمه یانگیلیکلر بار اکسیاده کابوتلر بارمی یوقمی سیامکه قلب چروب اوتامیز منزلنی تاشیر اوتیب کتامن گلاونی دروازادن کیریب کلیش 1, 2, 3, 4, 5 قطار دوستلر مانا شونقه بانرگه کوزلریز تشادی اسلاتیب اوتیب کتامیز مانا برگه یازیب هم قویلگن آگاه بولین دیدیکو نیمه بولگن اکن اکی داور طلبی خلاص bir xillat pullarni berib, zalogga berib, to'q qolyapti ekanda. Ha, zalog berib aldanib qolayotganlar bor. Sababi? Sababi shu mashinaliklarda. Xo'p, do'stlar, darvozaning tagida biz shakat degan odamimiz deb sizlarni boshqa joyga olib ketib qolishi mumkin yoki zalogga olib ketib qolishi mumkin. Aldanib qolmaysizlar. Shakat degan odamlari faqat mana shu mashinalarning tepasida turadi. Oldida bo'ladi mashinani egasi bo'lsin, aldanib qolmaysiz. Mana akamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Yaxshimiz. Rahmat aka. Xudoga shukr. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Assalomu alaykum. Yo, bayramda dam olardingiz aka. Bugun bayram uchun atlushi chiqaramiz endi. Hamma aksiyalarni bomba qilib aka. Assalomu alaykum avvalo hammaga. Hammalarni mustaqillik bayramingiz bilan. Xo'p. barcha Komoliddin Jahongir muxlislarni bayram ayyomi bilan tabriklaymiz. Xo'p, har doimgidek biz moshina bozordamiz, xizmatingizdamiz, xudo xohlasa. Mamma qator hammasi azgina-azgina pira beringlar. Xo'p. Ketdi, mana bu yerdan boshlaymiz ham. Bugun bayram munosabati bilan Shavkat aka bonuslar, aksiyalar bormi? Ha, portlayapti. Xo'p. Xo'p. Nexus 3 Masla yurmagan. Pachka nomerlari teshilmagan. Ko'rsatinglar. Yangi Masla Nexus 3. Nexus 3 dan boshladik. Buferlar butun nomerda teshilmagan. Masla nomer joylari ham teshilmagan. 12300 mi? Ha. Bo'lmadi. Bespravi. Avtomat korobka do'stlar. Ha, avtomat tur. Bunga qanaqa aksiyalar bor aka? Ishi materiallari bor, toza tur. 12300 do'stlar.
aksiyaga bayramga 12 ming qilib beramiz, nima dedik? Ya 12 ming. Uyimni kuydirasanlar endi. Ha, notaris ichida amaki? Yo'q, unisi mana yevro ekonomizerli 4%. Yangi maslak ko'p bo'ldi, ekonomizerlari bor, ABS bor. Avtomat. 19 ming yurgan ekan. Orqaga nimalar qo'ydi raqam? Ekonomizerli faz zakaz chiqadimi? Nima boshqalarda yo'q? Yo'q, yo'q, bir xil. Hamada bor, yo'qda boshqalarda. Mexanika. Bunisi mexanika do'stlar. 24 oq mexanika. Raqam naqqa mexanika. Kevrusdan chiroyli qilib arzon qilib beraman. Boshqadan arzon. Xo'p. Mexanika bu ham. Bunisi ham mexanika. Gazlari bilan mana yaxshi. Gaz ustama 4-chi pakalini gazlari bilan. Metan. Metallari bor. Bu ham mexanika. Bu ham mexanika. Endi probega bo'lsa kerak, ha? Talablariga binoan probegli 65 ming. Mexanika ishganligi gazlari bilan. Ularga akalar to'g'ri, dalniga ko'p qatnashadi, mexanika. Tayyor, yana bir narsa aytib qo'yay, shahardan kelganingizda, shahardan kelganingizda 3-chi darvozadan kirib kelasiz, 3-chi darvozadan. Svetofor keladi, shahardan kelishingiz 1-2-3 glavniy darvoza bo'ladi. Svetofordan o'tib tushib qolasizlar. O'tib ketib qolmanglar, uje nari yoqdan kirish yo'q, yopiq. Mana shu yoqdan kirib kelasizlar, faqat. Endi pastdan aylanib qolasizlar ancha. Svetofordan o'tish bilan taksidan tushib qolasizlar. 3-chi darvoza, 5-chi qator o'tasizlar. 23 gazi bilan, 23 gazi bilan bu ham. Xo'p, mana biz gaz navrotlilarimiz bor. Yo'g'imiz gazi bilan bu 5 probegmi shundan? 22 gaz biz gaz mana. Gazlari bor. Yo'q, ketdi mana. Assalomu alaykum. Mana Fazliddin. Xo'p. Avtokreditlar bo'yicha bu kamga murojaat qilasizlar. Ish kuni qachondan? Mana bugun bayram. Bugun endi chorshanba kunidan boshlanadi aka. Bugun bayram. Bugun kelsa ham o'sha 50% ishlarini bitkazib, mana qilib qo'yamiz oluvchilar uchun. Bayramda ham masalan bo'sh o'tirmaydigan keladigan odamlar uchun bayramga yangilik qilaman, oilamga mashina sovg'a qilaman deganlar mana kelsa bo'ladi. Bugun oldi sotdi qilib, o'sha bankisini 50% ini qilib berib yuboramiz, aytib ketishadi, bayramdan keyin kelib zapis qilib yuboramiz, bo'ldi. Banklar ishlab turibdi mana shu atrofda hammasi. 50% ishi bugun ham bitib ketadi, kelsa. Tushunarli. Xullas do'stlar, bank o'sha o'zgarmagan hech narsa. Hammasi ish faoliyatida. Hammasi ishlab turibdi aka. Bugun bo'lsa ham 50% ishini bitkazib berib yuboramiz mashinani. Imkon qadar hammanglar shanba oddiqga yopishib olgan, ko'pchilik har kuni shu yerdamiz. Naborot hafta ichki kelsanglar bo'm-bo'sh, jimjitlik bo'ladi. Bemalol mashinalarni ko'rib, bemalol suvda qilib olasizlar. Dushanba, seshanba, chorshanba, juma haftani har kuni shu yerda bo'ladi. Hamid bo'ladi, bu bo'ladi, ishlarni tez bitirib beradi bolalar. Faqat shanba oddiq emas. Kelinglar har kuni. Hop, bu yoq mana yengilarimiz. Ana lubo rangi bor, metallika desalar, rangli bir. Bu ham kraskada taqlab qo'yibdi. Yo'q, bu rangi ham bor. Xo'p, JK bor, darkamon desanglar, darkamon bor. Assalomu alaykum. Bular qanchadan, aka? Qora mexanikamiz ham bor, masli noyoblaridan. Gentra mexanika. ABS-lari bilan mana. Nech pul aka shu? Narxini kelishtirib beramiz. Gentra mexanika ABS-imizda bor do'stlar. Pachka, buni xudo xolasa sizlarning muxlislaringizga mashinasini notarisini yonimdan to'lab chiroyli qilib beraman. Bitta mana shunga notaris ichida do'stlar. Faqat narxini xo'p, chiroyli qilib beramiz deb. Gentralarimizga aytaman. 16.7 dedik. Mashinasini 16.4 qilib beraman. 300 o'tib beraman. Ba'minisini 300 o'tib 14 qilib beraman. Mijozlaringizga kevursin, har kuni shu yerdamiz. Mana mexanika gazi bilan qiziqqanligi, jentri mexanika kraskalari toza, gazi bilan ham bor. Hop, kubitlarimiz mana gaz deylami, mana mokriy rang gazi bilan haydaydiganligi, mokriy rang gazi bilan. Hamid aka, mana shu yerdagi. Assalomu alaykum. Har kuni shu yerda kevurasizlar. Qanaqa bo'ldi ish faoliyati? Qachondan ish? Xudo xolisa 4-chi chislodan bemalol kelaverasizlar, xarid qilasizlar. 2 danmi, 4 danmi? Yo'q,
Bizda har kuni ishlayveramiz. Akalar har kuni ishlaydi. Banklarimiz 4-tidan ish boshladi. Banklar 4-tidan ish boshlar ekan. Devorasida har kuni ishlayotganmiz. Bu Boy Bank. Tushunarli do'stlar, hamdanlar, yana komitetga ishlayveramiz. Xo'p, bu yerda 2 demadi. Qanaqa qadoy oqli orqada bosib tasaganmiz. Metallikadan oq rang. Ha, oqlar do'stlar. Oq so'ragan. Faqat narxini telefon qilib bilib olsanglar bo'ladi. Xo'p. Yo'lda oq deysizlarmi, qora deysizlarmi, o'kri deysizlarmi, kevrasizlar, xudo xolisa, hamma rangidan. Nomerlari olingan, notariusga hammasi tayyor, xudo xolisa. Xo'p. Nexus uchlarimiz ham bor. Puli kamligi Nexus uchani qilib beraveramiz. Mashinalar xullas taqlab qo'yibdi akamiz. Xo'p. Shavkat aka, nima deymiz? Birontasini narxini aytmadingiz kobutlarni. Xudo xolisa hamma joyi aylanib kelsin. Hamma joyni ko'rib kelsa, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Bizda arzon bizga kelinglar demaymiz. Rizq Allohdan. Hammanglar bozoringlar bersin oq-ukkalarni. Xo'p, yana qaytaraytam, naqdli bo'yicha menga murojaat qilasizlar. Avtokreditlar men hisob-kitobini tushunmayman. Fazliddin bilan Hamid degan bola bor. O'shalar hisob-kitobini qilib berishadi. Sotiladigan Nexus 3 avtomat oqlari bo'lsa olib qolaman. Kobalt avtomatli kraskasi yo'q, rulmagan, kamroq yurgan mashinalar bo'lsa, e-turasilar barakasini bersin, omadingizni bersin. Ozasini olsangiz, shu naq berib olib qolasiz, boyagi naq pulga olib qolamiz. 19 dan ketdi tepasini, hammasini olamiz. Naqdga faqat Shavkat aganing o'ziga chiqib olasizlar do'stlar. 4 tonnalik oq avtomatli olamiz. Gentra ham olamiz. Bo'lsa, etinglar naq pulga olib qolamiz. Har kuni bozordamiz. Ana yangi kobaltli kerak bo'lsa, muddatli to'lov, naqd pulga har kuni oqli arzon emas, ya'ni aytaman, oqini anunda aksa qildi, hamma ranglini o'sha pulga oq berdik. Oq arzon emas, o'rtoqli. Qo'ldan kelgancha qilib beramiz. Oq rangi hozircha sal qimmatroq. Bu yerda aytib qo'yay do'stlar, bir 2 oy 3 oy oldingi videoni ko'rsangiz, shunaqalar ham bo'yapti. So'kib o'tirmangizlar do'stlar. Eski videolar. Ha, mashina bozor uchun ko'tarilib ketgan narx примерно 13500 atrofida bo'layapti. Endi Shavkat aka arzon qilib beraman deb ko'ramiz qolganini. Keyin imkon qadar kelinglar, mashinani telefonda olib bo'lmaydi. Hamma uyda o'tiradi, o'tib o'tiradi, telefon qilib, hadrat qilib yotibdi. Endi oldimni mijoz bo'ladi, telefon ko'taraman, u bilan gaplashib. Imkon qadar kelinglar. Katta bozor, respublika bo'yicha eng katta bozor Sergeli bozor. Har telefonda bo'lmasa qo'shnimda bo'ladi. Ishingizlar palubo mashinada bitadi, monjalilarni. Uni ko'rasiz, buni ko'rasiz, ma'qul bo'lganini olasizlar. Imkon qadar kelinglar, baribir ko'rish kerak buni, ko'rmasdan telefonda xarid qilib bo'lmaydi. Kelib ko'rish baribir boshqacha. Telefonda gaplashsa mehr ko'zda, kelinglar, olmasanglar ham mayli, pas salom alik qilamiz, ko'rishamiz. Bandan bo'lmasa qo'shnimdan olasizlar. Kelinglar, har kuni xizmatingizda hamiz, rahmat. Rahmat aka, omadingizni bersin. Bu yildagi kobaltlarimiz bor. 20, 21, 22, 23, 24 gazli, gazsiz yurgan hammasi bor. Muddatli to'lov ham bor. Lubuy banklardan ish faoliyati mana mashinada o'zida ish yili bitadi. Viloyat nomerlaringizni ham mashinada hal qilib berishadi bolalar. Bir kunda ish yili bitib ketadi. Omadingizni bersin, rahmat. Mayli, Shavkat aka, rahmat sizga. Rahmat bolalar. Xo'p. Do'stlar, hozircha shunaqa gaplar. Hamma joyda ko'rib kelishlaringiz mumkin. Arzon qilib beraman dedik. 12 ming o'zi har xil ranglilari bor, mokri, metallika, darkmi, qora, oq, xullas serob mashinalar. Hammasini kutib qolamiz. Hafta davomida har kuni ishlaydi. Mana telefonimizni ham qo'ydik. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqasizlar. 4-0 Shavkat aganing o'zi nomeri. Naqdga oldi, sotdi ishingiz bo'lsa, Shavkat aganing o'ziga aloqa chiqarasizlar. Qolgan nomerlar mana bu kimdirlar kreditga olmoqchi bo'lsa, mana shu qolganlarga chiqishlaringiz mumkin bo'ladi. Sog' salomat bo'lasizlar do'stlar. Rahmat hammaga. Assalomu alaykum. Aziz muxlislar, mana Gentra aksa digimiz oxirgisi akamga nasib qilgan ekan. Jizzax Zomin tumaniga ketdi, xudo xolasa. Ismingiz nima edi? Ismim Sunnat. Sunnatilla aka, narx navosi qanaqa bo'ldi? Narx navosi shotka akajon. Nech pulga oldingiz? 12400 ga oldim. 12400 ga mana buni oldilar, ketlarda yana 3 ta 4 ta odam keldi, nasib qilgani. Mana ma'minisi ham ertaga xudo xolasa bir akamiz oldilar. Ular ham reklama qilib yuboramiz. Oxirgilari tugadi xudo xolisa. Shavkat akada narxnomoz yaxshi ekan. Ko'nglimiz to'ldi. Rahmat akajon. Kelinglar, xizmatingizdan yaxshiligiga haydaylar. Aksadi oxirgi jentramiz.
mana oxirgi so'ngisi Samarqandni Urgutiga ketdi. Ismingiz nima edi, to'g'ri? Ismim Farhod. Farhod aka mahallasiga ketdi. Ha, mana Farhod aka mana shu urib tepib 3 ta klient oxirgisini yopishib qolishuvdi. Yoshlikda kurashga qatnashgan ekanlar hammasini otib, oxirgisini o'zlari olib oldilar. Rahmat. Samarqandga o'kkalarga salom. Mana o'kamga nasib qildi, tabriklayman. Narxi necha pul bo'ldi, bir og'iz? 12500 bo'ldi narxi. Notarisini yonimdan to'lab tekin qilib berdi. Notarisini qilib berdi. Rahmat, Shogajon, baraka topsin. Hammalaringiz nasib qilsin, kelinglar. Ipodromga chiqarib qo'yaman, deyapti. Nasib bo'lsa. Toshkent shahar Darxon dahasi Smith Abdulaziz. Abdulaziz degan keldilar. 5 frade masli ko'p xarid qildilar. Abdulazizning narxlari qanday bo'ldi? Narxlari zo'r. Jahongir akamni nimalardan kelib ko'rib, YouTube'dan ko'rib, nima qilib ko'rib, reklama degan. Reklama, reklama degan gap bor. Hech pulga oldim. 12300 notaris ichida tekin. 12300 dollar notarislari tekin. Aksiyadagi moshinalarni son chegaralangan, yana ko'p bo'lsa qo'mon bormidi o'zi yo'qmi dedi xafa bo'lishi soni chegaralangan kevorasida xudo xolisi ko'rmagan joy oka yaxshi degan haydaydi shamol rahmat sog' bo'l yaxshi kevorasida